Yo, бля. Nechi bo'ldi? Do'stlar, hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan man Bahodir va Ali. Bugungi videoda biz maktabdamiz. Akam bo'lyapti keyin. Uxla, hurra yotaveradi. Sal bilavermay o'lib qolmasin. Turing, turing. Uxlamaysiz, nima qilib oldingiz? Kechasi bilan uxlab qoldim. Men ham Dars qilish kiyapman. kerak, dars qilish kerak. Ha, dars, dars. Ya, kech qolyapmiz. Kitoblarimiz bormi? Bugun to'rtta dars. Bugun to'rtta dars. Ne, 28 ta dars olibdi. Uchta dars. Jinnimisan, beshta darsmi? Darslarni qarash kerak. Beshta ekan, aytdim-ku. Qoch. Ay, kechqurungi maktabga boramiz. Asta uxlaylik. Bu yeppi. Men Yopini uxlashni o'rgatib qo'yaylik. O'tirasizlar keyin. O'tirasizlar, короче, monstrlar bor deyapti. Ha, o'ldiramiz. Bo'ldi, короче. Men seni endi uxlayman. Mana, ko'rsatib qo'ying menga. Mana. Sizlar o'tirib bunday uxlasanglar, o'ranib uxlagan bo'lasizlar. Короче, bor, o'ldirib kel. Skelet. Bas. Ma, Ozroq yo'q edi-yu. ma, ma. Kir, Mana kir, men kir, kir, o'rgataman, kir. men o'rgataman. Bo'ling, bo'ling. O'zinikida. Ana do'stlar, men qarab qo'ying menga. Ana, uramizlar. Qani, menga qarang. Menga qarang. Menga qarang, men Opasi. ko'rmaganman. Mana, Qaranglar, oyog'im tagida. mana uranib yotibdi. Yomg'ir oz. Hozir yomg'ir bo'lyapti. Obunachilarim bilan Turdim. Yana akam o'chib kerak. Nu, hamma salom, do'stlar, sizlar bilan birga Ali. Sendan birinchi tur bo'lganman ekan. Tur bo'lganman. Yo, tur bo'lganmisiz? Расписание miz Ha, almashtirilgan. meni kitoblar o'zimda. Menda. Короче, ketdim. Bu maxluqlarni yo'q. Qarasan, darsga kirmaysanmi? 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 Darsing boshlab, darsing, darsing, Bo'ldi, Ali aka. Ay, короче. Ha, bo'ldi, o'yindan chiqib ketaman. Ye, ketdi. Ye, ustozimiz qani? Qochib ketgandir. Ye, bittasiga bo'pti уже. Ye, Ha, maniki. Tug'diramiz. Assalomu alaykum, ustoz, yaxshimisiz? Kecham maylimi? Nima kech qoldik? Nimaga kech qolasanlar? Ketmadi. Kam. Ha, bilmadim, kech qolib qoldik, ustoz, короче. Yana kech qolsa katta qo'yaman. O'chiring, deb, O'chirib o'chiring. qo'yaman hozir. O'chiring. Buni bo'lasan. Ha. Ha, opasi jinni. Qani? Telefonni yopaman. Pamunina. Oppa. Oppa. Darsdan qochdingmi hozir? Yo'q, hojatga chiqib keldi. Ne? Ko'z. Ko'chada yurishamiz, senlar. Pachali. Pachali. Bo'ldi, o'ldirolmayman. Baqirma. Hozir o'yindan chiqib ketaman. Men bufetga, bufetga, bufetga. Hozir o'yindan chiqib ketaman. Bo'pti, zo'r. Bufetga. Chiqib ketaveraymi? Bo'pti, zo'r. Bufetga. Mo, mana tug'diraymi? Kel, mashaqqa. Joni Menda yarim. cheksiz. Menda cheksiz. Bitta to'rtga. Oppa. Bordi. Aka, meni qornim och. Ovqat ye. Ustoz, hojatga kirib chiqay. Bufetga de. Bufetga de. Bir bir. Usiz O'lasan-da. to'rt deymiz, to'rt, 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 to'rt. Ye, bo'ldim. Tur, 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 tur. Uxlaydi. Yo'q, Joning to'lmay. Apple yema, apple. Apple yema. Apple yema. Nima balo? Nima bittada ikkita tort yedi. Qonim ochdi. Bittasini yesang bilmasmidi? Apple, apple. Bittasini sindirib. Apple, apple. Bo'ldi. Darsga kech qolyapmiz. Qoch, darsga ket, darsga ket, opasi. Qoch. Assalomu alaykum, ustoz. Kech, yana kech qoldikmi? Ha, kech qoldik, maylimi? Endi sizlarga 2 qo'yaman. Keyin chaqir. Voy. Voy, ishkal chiqib ber. Ustoz xonasiga kirib oldimi? Ustoz xonasiga kirib oldim. Ustoz chiqib ketmani, yaxshi bolasiz. Yaxshi bolasiz. Yaxshi bolasiz. Yaxshi bolasiz siz. Uyg'onmang. Deyapman. Unutmayman. Ustozni urmang. Sen undan ko'ra men chiqarmaydi. Chiqaraymi? Hozir. Voy, opasi jiboli qo'y. Bu bo'lmaydi, o'ldiring. Opasi. Ya, o'ldirma, ustoz bo'yim. Ustoz o'ldirdi. Assalomu alaykum. Boy ustoz. Boy ustoz. Mate. Ketdi barcha xonasiga. Assalomu alaykum ustoz. Yaxshimisiz? Yaxshimisan? Yomonmi? Senlar yana kech qolishsin. Bak ustozni kompyuter o'rnatyapsan, men bilaman. Hadi alamay ustoz. Rostdan aytyapman, men qara, kechasi bilan telefon o'ynab chiqaman. Hozir aka kelyapman, nima? Muammo bo'lyapti. Bola darsda o'ynashyapti. Uka, uka, qara. Uka, manga qara. Men blokda o'tirib yursa, o'tirsa, mana men blokda ustida. Nega? Men blok ustida. Men blok ustida yursa, tushga ketish kerakmi? Aniq turib borish kerakmi? Buni qara. Mana bittamda blok bormi? Mana. Qara. Mana monni tushib ketmayapman. Mana monni tushib ketmayapman. G'ishtlar. Hopdi, monni tushib ketmayapman. Endi qara, men kitoblida turib yursam, endi tushib ketyapman. Ustoz dars qilib olaylik. Bu Ruchkam. Men ruchkam yo'q. Ha, qo'lda yozaman. Qo'l yozar, yirtib. Mana ustoz, mana. Shu. Ustozga berib qo'ydim. Kontrolni yozdim. Yozdim kontrolni. 5 qo'ydi menga. Bahoying 5. Yes. Yes. Qoching endi beni. Buzasan. Bahoyim 5 yine dedi menga. Yes. Ustoz baho Ustoz qochib ketyapti. Ye mashi. Ye xola ekan bu. Ye opachini qo'y. To'tir. Xola ekan. 5 qo'y bering dedi. Ye ochganimiz uxlayotgan. Boy mashina olib keling. Bip bip. Ye mashina keldi. 5 qo'ydi. Senga hali 5. Bek, tekshirib qo'yaman ukam, ke. Ke ukam, tekshirib qo'yaman. Yo'q, men darsdan qochdim. Ustoz, assalomu alaykum. Yo'q, hojatga chiqaylik. Aka, pasijini. Ay, aka, men ketay. Aka. Ustoz hojat o'rniga. Ha, bo'pti, короче. Aka, men kirib chiqaraymi? Ha, kirib chiqaman. Aka, men qo'lim yuvdi. Kim? Mo' iflos. Urma, ustozga aytaman. Opasjini. Mo' hammasi meni urdi. Opasjin. Kitob bilan solaman seni. Pichoq bilan solaman. Urma. Uzrullah, uzr. Urma meni. Men kitobini oldim. Nima? Bo'ldi. Nima, Ko'p hammasi tug'ilishyapti. Tug'ilyapti. Menimcha ko'p tug'ilyapti. E, bo'ldi. Kim qo'yapti? Bo'ldi. Ketdim Bular men urmadi. Bufetga yetdim men. Bufetda pokam yo'q. Kel, bufetda o'tiramiz. Hech kim Nima? Keling, gaplashamiz. No oling, no. Qo'lingizga no. Tortayim shunga. Kal. Sen nima dam olding? E, aka, bo'ldi. Undan chiqib Sen uribdi-ya. Urgani yo'q. Ular Nima urdi? boshqalar urdi. Zo'r. Zo'r bo'lsin. Aka, Aka, dars tugadi. Aka, keling, ko'chaga chiqing. Tomiga chiqib ko'ramiz. Voy, qardash. Qochib yur. E, opas. E, qo'ydingiz. Ha. Ustoz, dars tugadi ya, bo'pti. Ha, dars tugadi ya, opasing. To'xta. E, ustoz bor edi. Yo'q, sekin yo'q. Qani? E, qayerdan chiqdi? Qani? Qani? Ha, shartmi? Yo'q. Men chiqdim hozir. Ha, nimani? Aytdim-ku men senga. Mana. E, oppas. Nima qarayapsan? Qarama. Menga loy ber. Loy ber. Yo'q. Sen akani urma sen bola. Nima qarayapsan? Qarayapsan sen. Ketdik. Loy olib keling, loy. Tugadi. Ya, ko'rib qolishdi. Qoch. Qoch. Yerdan kavlama opachini. Nima bu? Qoch. Qoch. E, o'zimizga loy olaylik. Qani? Ha? Topdir. Ha, kreativ ko'p. Yo'q. Nimiz? Nima? Yo'q. Nima balo? Yo'q. Qani, qochdi, qochdi, qochdi. Sizlar diskotekani urib o'ldiraman hammangni. E, hozir pistolet bilan otaman. E, javob hammangni. Javob, meni olmosli pichoq bor. Javob hammangga, meni olmosli pichoq bor. Pistoletning ham yopadi. Dikkindishdan qilishasanlar menga. Unaqa qilishma menga, o'tmaydi u narsalaring. O'lib ketish, o'lib ket, o'lib ket, o'lib ket, o'lib ket, o'lib ket. Yaxshi, kim o'ldiryapti? O'lib ket, o'lib, O'lib ket. o'l. Yo'q, menga. O'lyapman. E, o'lma. Botir. Yordam bersinmi? Sabr nima urishyapti? Ha, ular jinlar. Jinimisan bola? Men maslahat, maslahat. Qanisin? Ana ekan. Ammo seni o'rgin o'ldi. Oo, Pichog'ing bor-u, pichoqda o'ldirishingchi. Yurolmayapti. Opasi. Urma. Urmayapti. Yur. Kel uyimizga. Opas jinnilar o'ldirishdi. Ne opas jinni? O'zingda Opas. Opas. Opas jinni. Ne? Opas jinni. Boz jini. Ye, uylar kelinlar aylanib ketibdi. Sen qildingmi? Zombiga boqmayman. Skelet yo'q zombi. Rahmat deb bo'lsang ulasding. Qadi. Ole. Uxla. Bola video tugatamiz. Yo'q, bas. Bo'ldi, video tugatamiz. Aha, stop. Yo'q, xayr, sizlar bilan men bo'ldim.